Ha, ko'mirchi bormenman. Uka, unaqa bitta, ikkita qop kiyish yo'q. Kamas, vagon olsangiz oling. Bo'lmasa itingizni achag'ida urishtiring, uka. Voy, iplos, tog'am ko'mirchi o'polmagan ekanda. Qishda shular umuman eplolmaydi, shatini olib qo'yadi. Yozda uyni donalab sotishardi, uzib berishga, topalarda qaytarishga. Malades, xohlagan joyda o'padigan olib ketdi ko'mirchilardi. Jon uka, meni boshimga qatirma, asab voy chata. Ochit bilan kelasan. Bez ochit degan narsa umuman yo'q, tushundingmi? Asabga o'ynama jon uka. Akam nima qilyapti? Hayronman, metan zapravka bilan benzin zapravka rahbarim ona aka. Biroz sezoni kelyapti, sezonga tayyorgarlik qilyapti. Borib sen ham o'pib olyapti, bular eplolmaydi. Bor. Ajjoningda metanchilar. Jon aka, iltimos, bir soat shuni o'tib, birodar bir oltida yana Boshimni og'ritibdinglar, boshqa kelasizlar. Akalarni yuturib yuboryapti, kim u? U anaqa uylarga pechka o'rnatadigan odam u. Liboyni yugurtiradi. Meni ham bir hafta yugurtiribdi. Bor o'zingga tupurtirib ol. Ha, iflos eplolmayapti ular ham. Aka nima mollarni olyapti dedingiz? Ularni hozir bitta o'pib chiqamiz. Nimaga? Uka o'ta sodda ekansan, qish kelyaptimi? Tappi kerakmi? Ha, bularni o'ppasang tappini qanday olasan? O'pib olamiz unda.